Hurmatli obunachilar, vaz 2114 qora rangda Qo'qon mashina bozoridan qiziqarli aloqaga chiqasizlar, chiroyli qilib hosillarga obzor qilib, ma'lumotlarni berishga harakat qilasiz. 88-yil ishlab chiqarilgan. Maloshni endi rangga. Maloshni svetda 09 agalar ko'ringlar bir chiroyli holatdagi 96-yilda ishlab chiqarilgan vaz 21 99'imizi hosillarga chiroyli qilib obzorini qilaman. Gazlari bor ekan. Akalar 2011-yilda ishlab chiqarilgan 07-ni ko'rib turibsizlar. Akalar 11-dan minaman degan akalarimiz uchun mana 07-imiz navbatdagisi mana qora rangda. Akalar nevamiz yili nechida aka? 80-yilda ishlab chiqarilgan. Gazi bor-a? Gazi bor, oxirinda. 88-yilda ishlab chiqarilgan nevamiz mana sotilibdi. Qanchaga sotildi aka? 29 millionga sotilibdi. Gazlari ham bor ekan, yurish-turishlari. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Krasnodar, Sankt-Peterburg, Moskva, O'zbekiston yo'nalish bo'yicha avtobuslarimiz pasatga qo'yildi. Bespasretniy xudo xolasa nima xizmat bo'lsa telefon qilaverasizlar, dokumentlarda muammo bo'lsa ham olib ketamiz, gaplashib. Xonada. Aka, yaxshimisiz? Qachon keldingiz aka? Bugun. Qanaqa ketyapsiz aka? Xudo xolasa, qana qayerda avtobus aka? Bir o'zi aldab, yengil mashinaga chaqirib, aldab pul olmadimi? Nima qilasiz, bilaman. Aka, mayli. Alloh razı olsin. Akalar qayerga ketyapsizlar? Buxoro. Bir o'zi aldab pul olmadi, yengil mashinaga chaqirmadi, akalar. Hamma makadan Alloh rahmat yaxshi to'laydi. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Qo'qon mashina bozoridan Nivalardan 07 har xil qilib Ladalardan bo'ldi. Lada 14, 09 lardan olganmiz. Sotilgan narxlari ham bor Nivalarda. Qo'qon mashina bozoridan kamchiliklarni yozib boraverasizlar, biz to'g'rilab borishga harakat qilamiz. Xudo xolasa addushi video bo'ldi akalar. Like bosamiz, sog' bo'linglar. Sof savdoni ofisga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalning rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5-10-15-16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi, ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyaptilar. 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekishga yashashga yordam beradigan. Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, vaz 2114 qora rangda Qo'qon mashina bozoridan qiziqarli aloqaga chiqasizlar, chiroyli qilib hosillarga obzor qilib, ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Kraskalari bormi buni? Kraskasi qanday? 10 kriloda bor. Ochilmayapti-da. Mashkiriloda bor-a? Kilo bilan moldingni pastida bor. Moldingni pastida. Gazi ham bor pakalena. Pakalena. 4-chi. Propan bor, aka. Propan 4-chi pakalena, propani bor. Qancha yurgan bu, aka? 90 ming kilometr yurgan. Akkumulyator holatimiz yangi ekan. Hech qancha yurmayapti-da bu, aka? Qosib qo'yamiz. Uje almashtirib, ha, almashtirib olsa ham bo'laveradi. Shu IB endi shu bitta balonda. Ichki salonlarimiz chexol taqilgan, poli tashab bo'lgan rul holatimiz ko'rib turibsizlar. Yurgan aytdik, magnitofonlarigacha bor. Xo'p, eshiklarimiz knopka. Mana akalar, ichki holatlarimiz, salonlarimiz ko'ringlar. 14 dan minaman degan akalarimizga mana arqalarini bir ko'rsatay sizlarga. Kalonkalar keyin bo't kalonkalar qo'yib qo'yilgan akalar. Bu propani nechtalik bu? 3 litri ham bor. Ya, pastda 3 litri ham bor-a. Mas o'rtadan bu, ma'da ekan. Ha, mana ma'da ekan. Mana 3 litri. Mashinada bari ish. Zo'r qilib chiqarib berani. Uch yarim kami bor-a aka? Kelishtirib beraman.
Ya bo'ladi yonimda. 4000 dan shu beramiz aka. 4000 kami bor, 3.5 asl bo'ladi yon narxi. Yonni bilatroq. Bo'ldi. 4dan o'tib beramiz. 4dan o'tib beriladi. Bugun baho berishmayaptimi agar? Da. Yo'q, hozircha aka yo'q. Ladalyapti smartni. Bo'laradi, aloqaga chiqib o'rasizlar. Shu yerda bitadiki men. Telefon raqamingiz? 99lik 535 6999 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozoringiz bersan ekan. 88-yilda ishlab chiqarilgan. Maloshnida endi rangi. Maloshni svetda 09 akalar. Ko'ringlar bir chiroyli holatdagi. Kraska sachilgan. Kraska bor aka. Butun mi mashina? Mashina butun. Qalin uchlar, hozir esimdan ham chiqib qoldi. Hoppa. Motorlari qanday aka, yaxshimi? Motorlari yaxshi. Motorlari yaxshi, oldilari yaxshi ekan, butun ekan. Chakida turibdi akalar, gazi bor ekan. 1% chiri joyi yo'q. Ha, chiri joyi yo'q. Qiziqqanlar aloqaga chiqamiz, balonlarimiz holati. Salonlarni ko'rsataman. Temirmi gazi? Ha, 65 talik temir. Chexol taqilgan, lilolim poli qilib qo'yilgan. Xo'p, eshik holatimiz kalonkachalari bor. Ha, torpeda 15 tiki, torpeda. 100 qancha yurgan bu? Ya bu nechinchi kuruvligini bilmaysiz-a? Yo'q. Kurug almashatda 100 da, har 100 da almasa. Kalonkalari qo'p bo'lgan Pioneer. Salonlari ham chiroyli ekan. Mirzo teatri. Oz bir nimalar deb yuboraman hozir. Hop. Arqalari ham mana akalar go'zal, chiroyli holatda. Xo'p, gazimi nega 65 talik? Qancha yuribdi endi shun bilan? Shahar ichi 230, 240. Yaxshi yurar ekan, 230, 240 shahar ichiga. Mana 250, 60. 50-ga 60 yuraveradi, 250, 60. Necha bildingiz aka narxini? Aka 27 deyapti. 27 million so'm kami bor. Arqa balonlari jirni ekan-a? Yaxshi. Ha, bermaganimiz bo'lmayapti mana. Aka 23'ten 24'gacha chiqishdi. To'xtang, arqa o'ldi. Qanchagacha chiqdi? 23'ten 24'gacha so'rashdi. 23'ten 24'gacha so'rashyapti. Qo'shilsa aloqaga chiqsin, xudo xolasa. Bo'laveradi. A, telefon raqamingiz? 90'lik. 566. 566. 67-76. 67-76 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Sizga tirishlik dehqonchilik? Yo, dehqonchilik. Dehqonchilik mashina. Bo'laveradi. Bir 5-6 million yetmasa variant qilib beraveramizmi? Variant. Faqat naqdga. Naqdga. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Aziz obunachilar, xo'p, 96-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 21 99'imizni hozir sizlarga chiroyli qilib obzorini qilaman. Gazlari bor ekan akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqib o'rasizlar. Kraskasi sachilgan bir qator. Qani buni ilgagi? Ichkariroq. Ochib bering aka. Motori qanday aka? Motori yangi. Yangi qilib qo'yilgan. Akkumulyator yaxshimi? Akkumulyator ham yaxshi. Gazi bor. Gazi skochi, kapron. Balonlarimiz yumshoq. Xo'p, holatni nimani ko'rdinglar? Salonlarimiz. Xo'p. Chexol taqilgan. Magnitofon bor akalar. Poli tashlab qo'yilgan. Qulup shakliga. Shuncha qilingan ekan qalar. Mustang Uz aka YouTube'dan da? Mustang Uz. Nechi pul narxi? 1600.
Hamasi 1600 kami bor. Kelishtirib beramiz xudo xolasa. A variantchi. Variantchi. Faqat naqdga. Baho berishmayaptimi shu bozorda? Baho berishyapti. Qancha? 13 yarim million qilishyapti. Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Telefon raqamingiz? 91 91lik 688 31 13 raqamlarga aloqaga chiqarasizlar. Bozoringiz bersangiz. Akalar 2011 yil ishlab chiqarilgan 07 mis ko'rib turibsizlar. Tomni bardovoy svet sachib bo'lgan. Tomdan pasi. Tomdan pasiga. İki yoni. İki yoni. İçiga o'tmagan kraskamiz. İçiga o'tmagan. Hech qanday detal detal alishmagan. Balonlari yangi. 3-4 ming yurgan. Nomerlari ham yangi. Generalni beraveramiz nomerlari. Generalni beriladi. Temir metan. Temir metan. Pao qo'yilgan, tezlikni kuchaytiradigan pao kuchaytirib beradi. Gulishtirdi 100 dollarga to'qittirgan Jav ekan, chirmaslik uchun. Ha. Chirimaydi, suv kirsa ham. Yo'q, hech narsa bo'lmaydi. Yurgani bo'ldi, amaki. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? 64 ming radno o'zini yurgani halol. Gap yo'q. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Mana oldilar ham butun holatda. Akkumulyator yaxshi? Tamom, akkumulyator. Orqada samoferlari bor. Shunki pulni shunga qilingan. Pulni shunga samoferlari bor. Balonlarimiz ko'ringlar mana. Ichlari ham yaxshi. Nechta aka? 11. Pulni shunga deyshyapti, rullari mana akalar. Video navigatorlari bor oldiga. Video registrator, zadni kamera, rulimiz mana akalar. Sportimning rullari qo'yib bo'lgan. Orqalarini ochib beraman. Tanirovkalari qilib qo'yilgan. Gap yo'q, kolonka, magnitofon, uslitr ham qo'yilgan-a? Bor? Ha, kolonka bor. Gazi nechtalik? 80 talik temir. 80 talik. Ko'rib olaveramiz. Zashni qilib, chiroyli qilib qo'yilgan. Benzinga ham yuradi. Yuradi. Shunga pulni mana kolonkamiz akalar. Detal petal alishmagan. Bo'ldi, detallari almashmagan. Yopilishini qarang buni. Nech pul deyapsiz aka narxini? 4.5. 4.5 kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. 4 mingga bermaydi. 4 mingga bermayapsiz. Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Variant qilib beramizmi? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik 835 10 10. 10 10 raqamlarga aloqaga chiqa olamiz akalar. Generalni ham beriladi. Beraveramiz. Dokument shu yerda bitadi, ha? Dokumentni bu xohlagan joyda bitib beraman. Bo'la olar aka. Sağ olun. Akalar 11'den minaman degan akalarimiz uchun mana 07'miz navbatdagisi mana qora rangda chiroyli qilib chiqishgan sagadiska balon. Balonlarimiz yaxshi holatda. Buni kraskalari qanday buni? Polni sepilgan. Polni sentri svet. Ha, sach bo'lgan choko ekan svet, ha? Ha, jekakki. Ha. Gap yo'q, balonlarimiz holati. Mashina butunmi, old arqalari ham aka? Radno, ha? Hop. Gazi bor ekan akalar, pulti bor. Akkumulyator yangi, oldilar mana ko'rishinglar mumkin. Pardozga sepilgan. Pardozga sachib bo'lgan injektor mashina. Mana bir to'liq ko'rsatib bey. Salonlarni ham bir nimalar. Salonlarga keladigan bo'lsak, xo'p, eshik holatimiz polik lilolim qilib qo'yilgan, chexol taqilgan, bar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, 5 tali karobka, oynaklarimiz tushib chiqargan. Kinopkalik 92 ming yuribdi. Magnitofonlari bor. Ha? Balonlarimiz holati mana ko'rishingiz mumkin. Internetga tashlaysizmi? Internetga da oshdoqa. Arqa holatlari mana akalar, sumka qilingan. Mana boklarimiz benzinga ham yuradi. Gazi nechtalik bu? 75 talikmi? 75 talik gazlari bilan. Nech bildingiz buni? Narxini. Buni
Körmünden çıkıyor. Körmünki ama bu. Kereştire veriyorum suda olası. Variyantı yok. Variyantı yok. Fakat ne yapıyor? Körmünki ama bu. Bugün kançanı körü yaptı eğer. Koydum. Koşulsa alakaya çıkışadı. 3,5'ye vermiyor. 3,5'ye vermiyor siz. Moşini. Cine yumalasa o da olası ketip olalım. Moşini yakışıyken sen sayınasa. Radnoy. Telefon rakamınız bugün? İkram ağa telefonuyuz. Telefon rakamınız İkram ağa. 93'lük 371 21 07. Numaram 07 yemasa ekan. Masha akaga telefon qilishaveradi. Liboy mashina bor masha. Siz shunlanasizmi? Hammasidan. Gap yo'q. Ana shu 2107 ekan nomeringiz-a? Yangimi, eski? 06 ham bor, 06 ham. Bo'ldi, akalar aloqaga chiqaveramiz. Akamiz Kastiyan'ın shunaqa mashina bilan shug'ullanar ekan, kelishtirib ham berar ekan akalar, aloqaga chiqaveramiz. Yengil ozoroq beradi. Bo'lar ekan. Akalar nevamiz yili nechida aka? 80-yil yılı ishlab chiqarilgan. Gazi bor, ha? Gazi bor. Gazi bor, oxirinda balonlarimiz yaxshi holati. Kraskasi bor endi. Razdat dedingizmi, nima dedingiz? Nima deylardi? Razdatga beredim. Ha. Hamma yo'g'i bor. Razdatga. Hamma yo'g'i bor. Xo'p, ichki salonlarimiz akalar, ko'rishinglar mumkin. Ha, bo'ldi. Sotildimi o'zi bu? Ha, narigisi mi? Bola uğradı mı? İçki salonlarımız. Motorları yaksa? Aka, motoru kandı bunu? Motoru 21. 21, 21. Zapaskamız. Akümlatör yaksa, gazı ne istali? Gazı 100 tali. Kançı yürüp de indi 100 tali bile? 200'den aşığı yürüp de hazırdı. Xo'p, akkumulyator holatimiz mana bu tomondan ko'rinishlari. Elektronik tramblor qo'yilgan, yana nima qo'yilgan? Ha, ventilyator. Arqalarini bir ko'rsataman. Pardalar qo'yib bo'lgan. Prisepnoy bor. Yesilcha prisep ham ulab olasizlar. Mashina xudo xolasi baquvvat, behijolat. Motor yangi qilib bo'lgan dedingiz-a? Voh, mana gaz razonnabdi arqaga. 100 tali gazlari bilan. 100 tali bala. Hoppa. Nech bilyapsiz narxini? 35 million. 35 million kami bor. Kelishtirib beramiz-a. Balonlari ham yangi ekan-a. Yaxshi qoldi. Qattiqlik qilmaydi bu balon? Yo, endi o'zining zavodskiy balon. Ha. Omarasa yuratda bu hali. Yerdi ichiga yaxshi. Yerdi ichigachi. Yerdiganida. Tugamaydi, ancha munchaga. A, baho berishmayaptimi hozirda agar? Qancha? 29 so'rashyapti. Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Faqat naqdga? Telefon raqamingiz? 90. 90lik? 587. 7582. Raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bozoringiz bersin. 88-yilda ishlab chiqarilgan nevamiz mana sotilibdi. Qanchaga sotildi amaki? 29. 29 millionga sotilibdi. Gazlari ham bor edi ekan, yurish-turishlari zo'r edi ekan. Xo'p, yaxshi kunlarga minissin. Qulluq bo'lsin. O'zingiz oldingizmi amaki buni? Yo'q, boshqa. Ha, o'zi boshqa odam. Rishtonga sotildi. Rishtonga ketibdi akalar nevamiz. Zo'r edi ekan lekin. Nomiga o'tkazib olishadi. Ha, endi nomiga o'tkazishar ekan. Nasib qilsin, yaxshi kunlarga minissin. 29 millionga ketibdi.